Hosila xonim Surxon vohasida xususan Termizda bayram shukuhi. Biz bilamizki, demak Surxondaryoda Termizda katta bayram azizlar. Demak baxshi xalqaro demak musiqa san'ati xalqaro baxshichilik san'ati festivali demak o'tyapti. Termizda mamlakatimiz tarixida birinchi marotaba xalqaro baxshichilik san'ati festivali nishonlanyapti. Biz uchun ayniqsa surxondaryoliklar uchun bu judayam katta bir tarixiy voqea. Ayniqsa o'zbek xalqini tarixida bu festival o'chmas iz qoldiradi degan bir nimam bor. Inshaalloh. Fikrim bor. Aha. Siz nimalarni kutyapsiz ushbu festivaldan, Hosila xonim? Avvalambor festivaldan oldin baxshichilik haqida ikki og'iz gapirmoqchi edim. Baxshichilik san'ati bu yaqinda bir internet tarmog'idagi intervyuda ham berdim. Baxshichilik san'ati bu san'atlarning otasi. Insoniyat yaralibdiki san'atga har doim oshno bo'lgan. O'sha odamzod yaralgandan boy ibtidoiy jamoat tuzumidan desak ham bo'ladi. O'sha san'atga hamrohligi o'sha tosh davri, temir davri deymiz. O'shandayoq chanqovuz asbobi bo'lgan. Va keyinchalik dumbra paydo bo'lib, baxshichilik san'ati o'sha uzoq tarixga borib taqiladigan san'at. Va bizda ham ma'lumotlar bor, Hosila xonim, demak, baxshi degani o'zi ustoz, demak, ma'rifatchi degan ma'nolarni anglatar ekan va Alisher Navoiy bobomizning munshoat asari desa, demak baxshi degani bu kotib degan ma'noni ham anglatar ekan. Umuman baxshichilik san'ati uchta yo'nalish bo'yicha juda ham taraqqiy etgan bizning demak hududimizda. Bu aynan demak o'sha Surxon vohasiga tegishli bo'lgan yo'nalish, vohaga tegishli bo'lgan, shundan keyin Xorazm baxshichilik yo'nalishi va demak Farg'ona baxshichilik yo'nalishi. Mana shunday uchta yirik bir yo'nalishi o'ziga xos maktabga ega va bulardan biz mana shu kunlarda bahramand bo'lamiz Termizda deb o'ylaymiz. Azar ertaga demak olam shumul tarzda ochilish marosimi bo'lib o'tadi inshaalloh. Va menimcha Surxon eli yurtboshimizning tashrifini intiq kutmoqda. Judayam. Chunki haqiqatan ham bu tarixiy voqea Surxon ahlini hayotida judayam bir unutilmas voqea bo'lishligi aniq. Mana shu baxshichilik san'ati bizni xalqimizni ichida qadimdan og'izdan og'izga ko'chib kelayotgan milliy qadriyatimiz, mana shu baxshichilik san'ati, folklor san'atiga qaratilgan e'tibor, muhtaram prezidentimizni mana shu baxshichilik san'atiga bo'lgan hurmatlari va mana shu baxshichilik festivalini mana shu e'lon qilganliklari barcha Surxon ahlini haqiqiy bir bayramiga aylanib ketdi. Nafaqat Surxon ahlini deb o'ylayman, barcha respublikamizni san'atsevar, baxshichsevar xalqini, milliy qadriyatlarimizni hurmat qiladigan har bir insonni ko'nglidan juda ham bir xursandchilik hissini uyg'otdi. Avvalambor muhtaram prezidentimizga juda ham katta rahmat. Mana shu baxshichilik san'atini dunyo miqyosiga olib chiqqanlari uchun. Biz ham minnatdorchilik bildiramiz barcha yoshlar nomidan. Chunki mana shunday ulkan g'oya asosida bugun qaysidir ma'noda aytadigan bo'lsak, butun xalq yana birlashmoqda. Dillar dillarga birlashmoqda. Mana shu go'zal san'at orqali baxshichilik san'ati bor-da, Jasurjon. Lekin bu shuncha yillardan beri bu darajadagi nufuzli bir festival tarzida butun dunyoga namoyon qilinadigan darajada ko'rsatilmagan. Bu ham muhtaram yurtboshimiz sayl harakatlari buni orqasida necha yillik baxshichilik tarixiga ega bo'lgan o'zbek xalqini tarixini butun dunyoga ko'z-ko'z qilish. Albatta. Demakki, bizni baxshichilik san'atimizni kelib ko'rgan butun dunyo xalqlari o'zbek xalqi o'ta juda ham bir tarixiy tarixga ega bo'lgan xalq, uzoq tarixga ega bo'lgan xalq sifatida va eng qadimiy xalqlardan biri ekanligimizga ham bu bir ishoradir. Albatta. Aha, va bugun Termiz o'zgaryapti. Termizda katta bunyodkorchilik ishlari amalga oshirilayotgani qalbga ko'tarinkilik ulashadi. Mana shunday Musaffo osmonimizga ko'z tegmasin. Qarang. Musaffo osmon ostida mana shunday go'zallik ufurib turgan joyda
demek Surxon otlarini ustida deymiz-da endi Surxon voqasini otlari bu. Otlar ustida ajoyib intervyu qilyapmiz. Bu ham bir yaratganning go'zal ne'mati aslida. Demak, tinchlik tufayli, barqarorlik tufayli mana shunday go'zal onlarni biz yashab bitiryapmiz inshaalloh. Va yana